WhatsApp hammalarga mazgili. Bugun детский понятка o'yinini o'ynaymiz, bolalar. Bilmayman, bu qanaqa o'yin. Qaranglar, bolalar, bu yoqda biz quyon bo'lamiz. Oxirgi paytda yaxshilab ko'rsanglar, ana o'yinlarda nimada, mana shu o'yinda ko'p aktiv yig'yapti bolalar. Ana keyboarddan ham ko'p aktiv yig'yapti mana shu o'yinda bolalar, keyin ko'pchiliklar aytyapti. Bu o'yin keyboard, mana shu o'yin nima edi anu? Anu ismi nima edi? Ha, bu anu chiqish bor-ku, короче, keyboard, ha, o'sha. O'shandan zo'r deyishyapti, chunki bu o'yinda aktiv ko'p, yana anaqalar zo'r deyapti. O'yindan chiqsanglar, sizga AFK rejimda ham o'zi yig'ib beradi pul, bolalar. Keyin yana bunda plyuslari, что мир lar ko'p, bilmayman, yana qanaqa перерождения lar bor. Keyin mana bunaqa boshlovchini ko'rasizlarmi? Mana bunaqa auralar zo'r-zo'r, bolalar, bilmayman, lekin mana shu o'yinni eski keyboarddan zo'r deyishyapti, bolalar. Kommentariyga yozib qoldiringlar, nima bunaqa anaqa qilishyapti. O'shaning uchun mana shu o'yinni o'ynashga anaqa qildim, bolalar. Bugun sizlar bilan детский, yo'q, детский emas. Shu quyonli o'yinni o'ynaymiz, bolalar. Bilmayman, buni оценка beramiz qanchadan qancha. Чтоб sizlarga мешать qilmaslik uchun mana buni отключить qilib qo'yamiz. Oh. Orqamdan akula quyilyapti. Bolalar, ketdik-da, yo'lni davom etamiz. Mani уровень imni birinchi o'yinni anaqasida ko'rib oldinglar, bolalar. Hammasini ko'rdinglar. Agar ko'ra olmagan bo'lsanglar, mana, bolalar, 98 man. Перерождение ga 125 gami, 125 mi, shunaqa kerak, bolalar. Давай, bolalar, подписка bosib qo'yinglar. Shu o'yin uchun bilmayman. Bu o'yinda nima shunchalik ko'p aktiv yig'yapti? Menimcha, bu o'yinni o'zi zo'r bo'lsa kerak, bolalar. Bilmayman, bugun tekshirib ko'ramiz. Har kunidek. Ketdim. Так, qaranglar, hozir bu yoqdan biz sakraymiz. Bizga 150 k pul kerak. Uni yig'ib olish uchun biz oxirgi etaplarga borishimiz kerak, bolalar. Да, uning uchun уровень kerak, anaqalar kerak, unaqalar qilib o'tirmaymiz. O'zimiz просто sekin boramiz, bolalar, ketdi. Так, mana yoqqa, mana yoqqa. Akula чтоб quylamasligi uchun. Nima bu yoqqa akula qo'yib qo'yishgan? Akula nima kerak? При чем bu yerda akula? Bolalar, bu o'yinda keyin yana bitta секрет bilaman. Bitta секрет. U hamma bilishi ham mumkin, bolalar. Bitta, faqat bitta. Mana yoqqa. Mana yoqqa, mana yoqqa. Keyin mana yoqqa, keyin yo'q, to'xtanglar, to'xtanglar. Mana shuni ustiga. Keyin yuramiz, yuramiz, bitta sakraymiz. Ustiga chiqamiz. Keyin bitta sakrab, bitta sakraymiz, ilinamiz. Sakraymiz. Bolalar, bu yoqdan o'tolmayman, afsuski. Bu yoqdan tushib i o'toldim. A, yo'q, bu yoqdan точно o'tolmayman. Qayoqqacham sakrash kerak? Yo'q. To'xtanglar, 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 to'xtanglar. Baglar topishardi o'yinda. O'sha baglarni biz ham topib ko'rishimiz kerak, так. Qanaqa edi? Mana shu yoqqa sakrashmidi? Yo, bu yoqdan chiqsa bo'lmaydi. Yeah. Bu yoqdan chiqish uchun скорость kerak, так. Chiqa olmaymizmi, bo'ldimi shunda? Ну, bilmayman, bu yoqdan chiqa olamizmi hozir biza? Или chiqa olmaymizmi? Tushib. Nimaga yig'amiz pul, bolalar? Hozir 50 k bu yoqdan olsak, Scris ID, ryukzak. 150 k yig'amizmi, chat? Давай 150 k yig'amiz. Farqi. Tepaga chiqaylikcha, o'zi anu anaqa necha pul turadi? 750 k turadi. 515 k turar ekan. Mayli, 150 k yig'moqchimidik biz hozir shunda? Auraga, ha. 150 k yig'moqchi edik, bolalar. Ketdik, короче, yig'amiz. Чтоб bizga ma'lum qilmasligi uchun IDni o'chirib qo'yamiz. Bolalar, bolalar, ketdi. Так, bolalar, qaranglar. Sizlarga bitta секрет ko'rsatmoqchi edim. U секрет uchun sizlar narsalar yig'ishinglar kerak. Qaranglar, birinchisi, ana qaranglar, men orqamdan yuringlar, sizlarga hammasini aytib chiqaman. Mana yoqqa kelsanglar, ana ko'rdinglar, bolalar, ko'rdinglar, ko'rdinglar. Bo'ldi, men niye ko'rmadim demanglar. Bolalar, ko'rdinglar, qaranglar, qaranglar hozir, qaranglar. Mana yoqqa kesib, mana yoqqa tursanglar, tura olmaysizlar. Chunki bu yoqda 809 ta ana kalitgami, nimadir kerak. Birinchisi, bolalar. Birinchisi mana bu yoqqa kirsanglar, mana bu yoqda turadi. Ikkinchisi, bolalar, man oldimda o'shanga. Ikkinchisi, bolalar, qaranglar, mana bu yoqda устраивать на гонке. Ikkinchisi mana bu yoqda turadi, bolalar. Uchinchisi-da, uchinchisi tushunganinglarda orqamdan yursanglar, ko'rsataman, bolalar. Mana bu yoqda turadi, bolalar. Mana bu yoqda bundoq tushsanglar, olasizlar u yoqda. Devor oldida turadi. To'rtinchisida, to'rtinchisi, qaranglar, mana buni orqasida turadi. Mana narsani ko'rasizlar, mana bu штука ni. Mana shu yerda turadi, bolalar, mana. Ko'rdinglar? To'rtinchisini aytdim. Beshinchisi, bolalar, qaranglar, beshinchisi. Yuramiz, так, yuramiz. Beshinchisi sal uzoqroqda bo'ladi, bolalar. Да, tushunganimdek, biz o'lamiz. Ну, mayli, ketdik, bolalar. Beshinchisi sal uzoqroqda. Orqamdan следовать qilsanglar, ko'ra olasizlar bemalol, bolalar. Davoli bo'yida ham man ozgina kuchayib olganman, чтобы video olish uchun. Endi bot bo'lib video olmayman, to'g'rimi? Так что qaranglar, mana bu yoqqa kelsanglar, akula turibdi-yu. Mana shu akulani mana bu yoqda bo'ladi, bolalar. Qaranglar, hozir ko'rsataman sizlarga. Mana shu yoqda, o o o o o o o o. Bola, mana shu o'rtasiga kelsanglar, o'zinglar ko'rasizlar. Ana bunaqa sakraydigan, mana sakraydiganni orqasida mana. O'sha yoqqa kelsanglar, o'rtasiga borsanglar, o'zinglar ko'rasizlar. Ana endi ketdik, bolalar. Bo'ldi, hammasini aytib chiqdim. Menda hali o'zi 5 ta, mana boshqalarni bilmayman qayerdaligini, bolalar, o'zinglar topib olishinglar mumkin, bolalar. Biz uni topish o'yin video qilmaymiz, bolalar, biz o'ynashni video qilamiz. Kommentariy, ko'p kommentariy yig'sa, bolalar, o'shani anaqa qilinglar desalar, dash yangi akkaunt ochib, yangisi sizlarga ko'rsatib beraman. Turganni. Yo'qligida ko'rsatmayman, bolalar. Давай, bolalar, ketdi. Biz etaplardan o'tib 50 k olmoqchi edik. Admin bo'lib qoldim. Nima bo'lib qoldi? Endi tushundim nima admin, nima запрет. Endi tushundim. Mayli, ketdik. Магазин рулетов обменем. Магазин рулетов обменем. Oh. Oh, mana nima bu? Oh. 1 million turar ekan. Yo'q, olamizmi, bolalar? 1 million. Yo, свет qilmang, свет qilmang, chat, свет qilmang. Yo, mana вообще свет qilmang. Мифический paydo bo'libdi. Мифический u boshqa paytda ham paydo bo'lib qolishi mumkin. Uni ham olamiz 1 millionga. Hozir biz 150 k anuni olmoqchimiz, bolalar. O'shani olinglar oldin, keyin bemalol yig'uramiz boshqalarga. O'rtasiga bitta. Ag'at ketimdan kirdi, bolalar, ag'at. Ag'at. Mana shu Oyatullohmi? Mana Oyatulloh. Aha, приветик. Yetti orqamdan, men ketdim, короче. Bola, men video olyapman. Agar Oyatulloh men video otganimni ko'rsa, u значит xursand bo'ladi. Chunki u meni ketimdan kirdi, yana video olyapman. Obunachilarga ko'rindim man deb xursand bo'ladi. Mayli, ketdik, bolalar. Men o'lmadimcha. O'lmadim. Menga tegdi. Ha, orqa machasi tegsa o'lmayotgansizlar, bolalar. Endi tushundim. Orqa machasi tegsa o'lmayotgansizlar. Mayli. 125 bo'ldi endi. 105 bo'lmasin. Bo'ldi, bola, tushib ketmasdan mazza qilib o'tsak, biz ham tushib ketmaymiz, bolalar. Mana bu yoqqa chiqamiz. Bundoq sakraymi? Nima bo'lyapti bunga? Ag'at qani, ag'at qani, ag'at, mana ag'at. Men tura olmayman, sen tura olmaysan. Так, ketdi, bolalar. Mana bu дорожкani ochish kerak. Mana bu дорожкani ochish kerak. X2 beradi. Mana bu yoqqa, ag'at, orqamdan yurgin, senga bitta narsa ko'rsataman. Bu yoqqa orqamdan yur, orqamdan yur, orqamdan yur, orqamdan. Oy, orqamdan yur deyapman. Ketdi. Ke. Mana bu yoqqa tush, mana bu yoqqa. Mana bundoq qilib, yo, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Ag'at, bu yoqqa. Kelag'o tez-tez qancha? O, mana, ana, bu yoqqa. Mana bu yoqqa tush, mana bundoq qilib tush. И to'xtanglar, to'xtanglar, to'xtanglar. Topdimi? X2 ko'rsatdi. Mana, borasam, Ayat qani, Ayat? Oyatullo og'a. Eh, o'yindan chiqib ketdim, chat. Yo'q, o'ynabman. Mayli, biza ketdik, oldin anularni olamiz, bolalar. 150 ga olib, biza o'zimizni anaqamizga yetmoqchi edik, bolalar. Ketdik, короче. O'shani olib olib bo'ldi. O'lmasdan sekin xotirjam o'taylik, o'shanda mazza qilib ketaveramiz, bolalar. O'lmasdan bemalol. Что bizda kubga hozir ham 102 k, mana shunaqa 50 k olsak bo'ldi, yo'li davom etaveramiz. Yangi anaqa uy ketamiz, yaxshi, yaxshi ketamiz, bolalar, zo'r. Yaxshi uy. Nima bu? Kalit. To'xta. Kalit. Nima kerak menga? Top. Men kalit nima kerak, chat? Kalit. To'xtanglar, to'xtanglar, to'xtanglar. Bitta победа oldim. To'xtanglar, men kalit nima kerak, chat? Ну, mayli, золотой tilla kalitlar paydo bo'ladi-yu, bolalar, o'shalarni menimcha bu o'yinda ham yangi anaqa обновление chiqqanda tilla knopkalar bo'lmaydi bu o'yinda, kalitlar bo'ladi menimcha. Kalitimiz nima kerak? Menga bermadi o'xshaymiz, mana kalit oldim turibdi. Nima qilay hozir men? Men oldimda aylanyapti. Hech narsaga tushunmayapman men. Bu o'yinni endi bildim, bolalar. Mana buni qil, mana buni qil deyotgan bo'lsanglar, men hech narsaga tushunmayapman. Men endi bu o'yinda haker emasman, hamma narsani biladigan. Уже birinchi o'rin emasman, так что bolalar, men hech narsani bilmayman. Endi o'ynayapman bu o'yinni. Kalit nima kerak o'zi? Kalit yozaveringlar kommentariyaga. Kalit menga nima kerak? Или kalit eng дорогой narsami o'yinda? Eng zo'r narsami? Eng zo'r narsa bo'lsa yaxshi. Yaxshi tushunsa. Qarang, 50 k olaman. 129 k. 50 k oldim. 200. Oh. Mana bo'lmadimi? Oh. Так, 50 k. 700 k, 150 k. Inventarga kiramiz. Удалить. Mana buni. Chiqamiz 148 k. Rюкзак kiyamiz. Mana chiqasan. 150 k. Ketdim, короче. 2 k yetmayapti hali. Ketdi, 2 k olib kelaylik, chat. Bizga 2 k kerak, 2 k, 2 k. Necha? Ay, to'xtanglar, to'xtanglar, to'xtanglar. Menda 108 o'rganim, to'g'rimi? 108 bo'lib turib, anularni o'ta olaman. Ну, mayli, bolalar, hayron qol. 500 kubkani olmaymiz. Ayodan 3 kani olsak bo'ldi, bemalol yetadi, bolalar. Mana yerdan 3 kani olsak, bizga 3 k bermaydi, bizga вообще necha k? 154 yana kubka. Kalt yo'qmayapti menga. Yo'q, yo'qotdi. Ну, mayli, mayli, bo'ladi, normal. Tak, bolalar, men YouTube'ga kirib kalit nimaligini bilib chiqaman, bolalar. Like, podpiska bosinglar. Bolalar, afsuski men kalit nimaligini topmadim. Hali hech kim bilmabdi kalit nimaligini. Bolalar YouTube'ga chiqazib olishibdi. Hech kim bilmayapti kalit nimaligini. Menimcha kalit ko'p побед beradi. Bolalar, men bilmayman, kommentariyaga yozib qoldinglar agar rostdan shunaqa bo'lsa. Tak, biz o'zimizga aura oldik, keyin mana buni oldik, keyin ryukzakka kirsak mana bularni oldik. Qo'yamiz. Tak. Bizga 2 kdan beryapti. Mana bu yoqqa tursak, to'xtanglar, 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 to'xtanglar. Hozir 2 kdan beryapti. Ну, mayli, mayli, mayli. Bizga bitta anaqa qoldi, чтобы mana buni ochish uchun, bolalar. Da, chindinglar, bolalar, nimani ochish uchun? Чтобы mana nima bu oxirida bo'lardi, oxirida, ha. Oxiriga borish kerak. Oxirida bitta рискнём deyman-da, bolalar. Agar рисковать qilsam, bolalar, kommentariyaga yozasizlar. Рисковать qildi bolalar. Так, ketdi, bolalar. Akula nini mani tutolmasan nini. Akula, qalaysan? Tutolmaysan mani. Akulani ham kuchaytirish kerak ekan, чтобы u bittada tuta olish uchun. Boraylik shunga. Menda bitta kalit bor edi. Bu гонка mi nima bu? Гонка bizga nima kerak, a? Гонка. Начинаем через 5. Ketdi. O'yin boshlandi, chat. Oy, mana u birinchida ketyapti. Bitta bot birinchida ketyapti. Alo, man borishim kerak. Men ikkinchida bo'lsam ham zo'r, zo'r, zo'r. Chat, zo'r. Men zo'rman, men zo'rman, men zo'rman. Men ikkinchida boraman, men zo'rman. Yo, baribir men zo'r. Yaxshi. Oh. Men birinchidaman. To'xtanglar, to'xtanglar, to'xtanglar. Bundoq, yo, to'xtanglar, to'xtanglar, to'xtanglar. Ajoyib ekan. Ну, mayli, bolalar, men ikkinchi o'rinda keldim. Menga nimadir berdim. Yatman, nimadir berdim. Yo, hech narsa emas. Ну, mayli, bizga hech narsa kerak emas. Biz o'zimiz zo'r kuchayganmiz bu o'yinda. Bizga hech narsa kerak emas, bolalar. Mana bu yoqqa turib olamiz, чтобы bizani ham molniya urib ketmasligi uchun. Mana bu yoqqa kelamiz. 2x ochish uchun, bolalar, bizga yana bitta ana kristal kerak, bolalar. Ha, kristal endi esimga tushdi. Так, ketdi, bolalar. Что qaranglar, biz hozir bora olishimiz uchun oxiriga ham borishimiz kerak, bolalar. Oxirgi 130-level kerak. Menda 130 yo'q, lekin men, bolalar, qanaqa qilib oxiriga borishni bilaman, bolalar. Bilaman, ishonsam. Qaranglar, чтобы oxiriga borish uchun mana bu yerni o'taylik, ko'rsataman. Bitta sakraymiz. Hamma narsa men tushunganimdek bo'lyapti. Mana bu yoqqa. Mana qaranglar, oxiriga keldim, to'g'rimi? Hozir sizlar aytyapsizlar, to'g'riga yurolmaysan deyapsizlar. Da, bola, to'g'riga yurolmayman, lekin bitta bug bilaman. Bola, u bug bizga yordam berishi mumkin desanglar, lekin ayoqqa sakrasa bo'larmikincha? Bilmayman, men volni o'tyapti, volni o'tyapti. Volni qanaqa o'tyapti? Yo'q, yo'q, yo'q. Volni o'tyapti. Da, volni o'tyapti. To'xtanglar. Shtob qaranglar, oxiriga borish uchun bizga скорость kerak, to'g'rimi? Da, скорость kerak. Lekin mana bu yerdan sakrasak bo'larmikin? To'xtang. Mana bu yoqqa o'tolmaysan, bu yoqqa ham o'tolmaysan, a? Mana bu yoqqa ham to'g'riga o'tolmaysan, to'g'rimi? Yo'q, men hozir baribir ham всякий случай свет qilmayman, aytmoqchiman. Mana shu yerdan ayoqqacham sakra olaman, to'g'rimi? Mana shuncha расстояние bor. Mana bu yerdan ayoqqacham sakra olaman. Bola, рискнем, рискнем, давай. Bitta sakraymiz. Ana, aytdim. Lekin bola o'tsa bo'ladi, qanaqadir qilib o'tsa bo'ladi. Men bilaman, men bilaman, chat o'tsa bo'ladi. U yoqdan o'tsa bo'ladi. Qanaqadir qilib o'tsa bo'ladi. Har kunida. Ketdik, bolalar, короче. Sakra. Chiqib olamiz tepaga. Men sharga tegib o'lmadimmi? Sharga tegsam o'lmar ekanman, ajoyib ekan u. Uchka berar ekan, 150k menga kerak, 150k. Yaxshi. Yaxshi chat, chat deyman, men chat deyman, asab ketaylik. To'g'riga yura olamizmi? Yo'q, yura olmaykanmiz. Bitta sakraymiz-da, o'tamiz, keyin bitta sakrab mana bunga ilinamiz. Bundoq qo'ramiz. To'g'riga o'ta olamizmi? Yo'q, o'tolmaymiz, o'tolmaymiz. Har kunali. Menda qo'tyapti, ishonsam qo'tyapti. Mayli, mayli, mayli. 515 k kerak menga. 515 k, o. 515 k shart emas. Nimaga menga 515 k kerak? Eshikdan 2 soatdan beri o'tolmayman. Ketdi undan ko'p. Bolalar, yaqinda videoni yuzim bilan olaman, bolalar. Men bilmayman. Rostdan shunaqa qilib olaymikan, olmaymikan, bolalar, kommentariyaga yozib qoldirasizlar, bolalar. Lekin men yuzim bilan olgim kelyapti. I otingni ko'ring. Bola, men rostdan yuzim bilan olgim kelyapti. Agar ol desanglar, mani ovuraman. Menga farqi yo'q. Так, nechka? Ikkitaga telefon. Один yo'q bo'ldi. Так, mana buyoqqa sakrab chiqib olamiz. Bu yoqqa ham sakrab chiqamiz. To'g'riga ketdik, to'g'riga, чтоб akula bizani yeb qo'ymasligi uchun. Ana, uchirib yubordi akula bizani, uchirib yubordi. Akula bilan bekor hazillashdim-da. Endi alamini oldi. Mana bulardan bemalol o'tib olishimiz kerak. U yoqqa o'tolmaymiz. Bolalar, to'g'risini aytsam, bu o'yin menga yomon zo'r yoqdi, bolalar. Shuncha yomon zo'r yoqdi menga bu o'yin, bolalar. Keyboarddan ham yoqdi desam, hozir xafa bo'lasizlar. Ikkalasi ham bir xil cho'kka o'yin, ikkalasi ham zo'r o'yin, bo'ldi. Temani yopam. Bo'ldi, bo'ldi. Biz o'tib oldik. Mana anaqa ham asabim o'ynab ketdi. Ani вообще bitta o'tsak o'lamiz, bolalar. Ana endi yana shu joy, bolalar. Harakat qilib ko'ramiz. Ya'ni рисковать qilamizda. Har kunadek o'ldim, bolalar. Har kunadek o'ldim. To'xtanglar, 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 to'xtanglar. Da, bolalar, shu bilan videoni tugatamiz. Men hech narsaga tushunmadim. Ну, zo'r o'yin ekan-da, zo'r o'yin desa ham bo'ladi, bolalar. 22 minut olman, bolalar. Hammalarga xayr, emotsiya qilsa bo'lmaydi.